Alaykum, armiya, yaxshimisizlar? Mana havolar ham isib, mazza bo'lib qoldi. Chorvalar, chorvadorga nima kerak? Issiq havo bo'lib tursa, mo'tadil, mazza qilib ishlayverasizda. Mollar mazza qilib yurganini ko'rib, ko'k o'tlarga chiqib olib o'tirib, 3 kun oldin video qo'yuvdik, man bo'zakchaga qo'ygan ismimni kim topadi deb. Shu kim topsa, 100 000 so'm bermoqchi edik. O'shani aniqlab qo'yamiz. Uch kishi yozibdi. Bulardan bittasi Toybola 07, ikkinchisi Ulug'bek S401 S, uchinchisi Inomjon Usmonov 92019. Endi hozir shular ko'rib chiqamiz. Birinchi yozgan odamga SMS yozib qo'yamiz. Hop, mana Toybola 07 yozganlar 2 kun oldin, mana. Ko'rishlar mumkin. Hop, keyin Ulug'bek S401 S yozganlar 2 kun oldin. Mana Inomjon Usmonov 92019 yozganlar, Simba, 3 kun oldin. Mana hozir endi akamizga yozib qo'yamiz. Hop, mana ko'rib olasizlar profillarini. Assalomu alaykum, aka, yaxshimisiz? Bo'zaydi ismini siz topdingiz, 100 000 yutib oldingiz. Karta nomer tashlab yuborsangiz, tashlab yuboramiz. Xo'p, akamizga yozib qo'ydik. Karta nomer tashlab yuborishlari bilan pul tashlab beramiz. O'yinimiz qiziq bo'ldimi? Sizlarga yoqdimi? Lekin menga juda ham qiziq bo'ldi. Bitta aktivni ko'rsatsalaring, shu video tagida bunaqa o'yinlardan qilib turamiz. Ha, bo'zakchaga o'rtacha narx 16 million qo'ydik. Olingan kuni sanasiga yana bir отдельный video qilamiz. 7 litrdan sut beryapmiz. Hammaga rahmat, charchamanglar. O'zlaringni, chorvalaringni ehtiyot qilinglar. Bu videoni chorvaga qiziqqan o'rtoqlarga jo'natib qo'yinglar. Чё-то подписка bosish kamayib ketyapti, armiya. Hammaga rahmat.